Shanba kuni. Bishar chorva bozoridan video syomkalarimizni boshladik. Munajjimlardan. Biri 5 plyus bo'yi. Savdosi bo'ldimi? Assalomu alaykum. Savdosi bo'ldimi? Ha, 15 million. 15 million. Nechi pul deyapsiz o'zingiz? 16 kami bor. 16 million kami bor. Savdosi 15 million. Assalomu alaykum. Biri 5 plyus bo'yi. Biri 10. Jupiga 26 million qilyapti. 26 million qildi mana jupiga. 13 milliondan 26 million jupiga. Qancha deyapsiz o'zingiz? Nechi pul deyapsiz? 28. 28 million. O'zi yaqinlab qolibdi savdosi, ha? 28 xudo xohlasa. Deyapti mana jupiga. Biri 10 bo'ylari. Ish qog'oziga nomer qoldirasizmi? Yo sotib ketamiz hozir. Sotilsin, xudo xohlasa. To'g'ri aytasiz. Haqiqiy dehqondan ekan. Xudo xohlasa sotib ketamiz deyapti. Nomer qoldiring desam. Biri 15 plyus bo'ylari. Munajjimlar. Qochma. Aka, sog'liqlari qanday buni? Aka, bular 14 million 400 qilyapti, 15 ga bermadim hozir. 14 million 400 ming qilyapti ekan mana. Ko'rib chiqing aka. Bir 15 Qo'yaman. Buni ham bilib ko'ring. Aka, o'zingiz qancha aytyapsiz? 17 kami bor. Aka, bunisini savdo qildimi? 1.15 plyus bo'yi. 15 million savdosi. Buni-chi? Aka, Oybek aka, buni qancha qildi savdo? Ha, 14,5 dan 29 million qilyapti ekan mana. Aka, ishqibozlariga nomer qoldirasizmi? 94lik. 793 793 29 83. 29 83. 83. Aloqaga chiqaverasizlar akamizga mana. Biri 5 plyus biri 10 bo'ylari. Bitta salom olasizlar. Nechi pul qilyapsiz? 23 bo'lyapti, jupi. Ha, jupi 23. 11,5 milliondan mana. 23 million jupiga. Biri 10 plyus bo'ylari. Biri 10 bo'yi. Senior. Savdosi bo'ldimi, tog'a? Assalomu alaykum. Savdosi bo'ldimi? 12,5 million qilyapti ekan mana. Qancha deyapsiz o'zingiz? 14. 14 million deyishyapti. Senior. Biri 10 plyus bo'yi, munajjim. Biri 10 plyus munajjim. Savdosi bo'ldimi? Assalomu alaykum. Million qilibdi savdosi mana. Biri 10 plyus bo'yi. Ikkovini ham. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi, tog'a? Charchamayapsiz? Savdosi bo'ldimi? 14,5 qilyapti. Qanchadan? Bunisini 14,5 naysini 2 13. 14,5 million savdo qildi bunisini. Nargisini 200 ming kam 13 million qildi mana. O'zingiz qancha deyapsiz jupiga? Nechi pul deyapsiz? Jupiga nechi pul deyapsiz? Jupiga. Jupiga xullasi 14,5 13 qilyapti, qiladigan. 27,5 million qilishyapti ekan mana. 6 oylik ekan buzuvchi. Biri 10 plyus, munajjim. Savdosi bo'ldimi? Assalomu alaykum. 12 million, 12 million qilyapti ekan mana savdosi. Nechi pul deyapsiz o'zingiz, tog'a? 13 million kami bor deyapti mana. Biri 10 plyus bo'ylari. Bozoringizni bersin, charchamang. Assalomu alaykum. Biri 10 plyus bo'yi. Savdosi bo'ldimi? Qancha qilyapti? 13 million qilishyapti ekan mana. O'zingiz qancha deyapsiz? 14 million deyapti o'zi mana tog'a. Savdoyingizni bersin. Biri 10 bo'yi. O'najinlar. Mendan aka. Dam Qizildan 12 dan tushib beraman aka. savdo qildimi bozor? Qildi aka. Qancha bo'ldi? 11ga bermadi. 11ga. Qaysi birini? Mana qizilini. Qizilni 11. Bunisini-chi? Bunisini ham 11ga bermadi. 22 ga jupiga bermabdi. Ikkalasi ham topaydi. 22 millionga jupiga bermadi. O'zingiz qancha deyapsiz? Aka 12 dan tushib beraman. 12 milliondan tushib berar ekan. 24 milliondan da jupiga xullas. 24 milliondan tushib beraman deyapti. Biri 10 plyus bo'yi, bola. Biri 5 plyus bo'yi. Savdo qildimi bozor? Qancha bo'ldi savdosi? 12 million qildi bunisini, bunisini 11,5 million. O'zingiz qancha deyapsiz? O'zingiz necha pul deyapsiz? Bunisini 14 million kami. 14 million kami bor ekan olani. Bunisini qorani 13 million kami bor deyapti. Bozoringizni bersin. Nomer qoldirasizmi ishqiboziga? Ayting. Nomer qoldirasizmi ishqiboziga? Ayting. 94lik. 94lik. 154 154 86 90. 86 90 aloqaga chiqaverasizlar ukamizga. Ishqibozlari. Aka qancha bo'ldi? Birinchi qorin. 28 million bo'pti mana. 28 million. Biri 10 plyus. Ko'chat. Savdosi bo'ldimi? Assalomu alaykum. 13,5 million qilyapti ekan mana. O'zingiz qancha deyapsiz? O'zingiz qancha deyapsiz? 14,5. 14,5 million deyapti akani o'zi. Biri 15 bo'ylari. O'najin qora. Holingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Savdosi bo'ldimi? 12,5 million savdo qildi mana. O'zingiz necha pul deyapsiz o'zingiz? 13 kam bor deyapman. 13 kami bor. Savdosi yaqinlab qolibdi. 13 million kami bor deyapti. Biri 15, biri 10 plyus, biri 15 bo'yi. Necha pul qilyapti aka? 12 million 100 deyapti mana narxi. 12 million Ko'rdingizmi? Qancha qilyapti o'zi? Buni 12 million 100 so'rab turibdi. 12 million 100. Ha, savdosi kelib qolibdi yaqin. 13 million narx aytyapti. 12 million 100 ming qilyapti mana. Olib keting. 12 million 100 ming narxi mana. Tohir akam 13 million narx aytyapti. Biri 10 plyus bo'yi. Biri 15 plyus bo'yi. Necha pul? 16 million bo'pti mana savdosi. 16 million savdosi. Qancha bo'ldi savdosi? 16 million bunisi ham barakasini bersin. So'ygani zo'r ekanda. 16 million bo'pti mana. Oldingizmi? Sotdingizmi? Necha pul bo'ldi aka? 22 million bo'pti. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'ozmi, qisirmi tog'a? Qisir ekan. Mana 22 million narxi bo'pti. 1.20 bo'yi. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? 1.20 bo'ylari. Savdosi bo'ldimi? 23,5 million. 23,5 million deyapti. Bo'g'ozmi? Yo'q, unaqa. O'najin, qisir 23,5 million. Necha pul narx aytyapsiz o'zingiz? 25 deyapmiz. 25 million kami bor. Savdosi bo'ldimi? 19 dan. 19dan. Qanchadan deyapsiz o'zingiz? 21dan bering dedim. Qisirmi? Qisir 21 milliondan narxi aytyapti. 19 milliondan savdosi bo'pti. Qisir. 1.25 bo'yi. Ishqibozlarga nomer qoldirasizmi? 93lik. 93lik. 646 646 1765. 1765 aloqaga chiqaverasizlar. Murodjon. Qochma. Murodjon akamizga aloqaga chiqaverasizlar, qochma. Bozoringizni bersin, charchamang. 1.20 plyus. Hormang endi uka. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir. Savdosi bo'ldimi? 23 23 qilibdi. 23 qilibdi mana 1.20 plyus 1.25 bo'yi. Qancha deyapsiz o'zingiz? 24. 24. O'zi yaqinlab qolibdi. 24 million. Narx aytyapti. Mana shu akani mollari. Bir 15 plyus bo'yi. Munajin. Savdosi bo'ldimi aka? Savdosi bo'lmabdi. 1.20. Boqma, bog'ilgani. Savdo qildimi aka? Necha pul? 17 million qilyapti ekan mana. Ko'rdim, qo'lingizni ko'rdim. 17 million qilyapti. Yo'q, o'zingiz qancha deyapsiz aka? O'zingiz necha pul deyapsiz? Necha pul deyapsiz o'zingiz? 19 deb. 19 million deyapti mana aka. 17 million savdo bo'pti. 1.15 plyus 1.20 pashti bo'ylari. Savdo qildimi? Necha pul? 17 million qildi buni ham savdo. Necha pul deyapsiz o'zingiz? 21 million baho aytyapti aka. Bozoringizni bersin, charchamang. 21 million baho aytyapti mana. Ishqiboziga nomer qoldirasizmi? Nomer 93 bilmayman, yangi oldim. Ha, yangi olgan ekanda nomerni bilmayman. Lekin mol sifatli mol ekan. 1.20 bo'ylari. Qochma. Buni parodasi nima? Assalomu alaykum. Chatishgan. Galishtinga chatishgan 1.15 plyus bo'yi. Savdo bo'ldimi? 15,5. 15,5 million savdosi savdo qildi. O'zingiz qancha deyapsiz aka? 17 baho aytyapti. Bahodir aka 17 million baho aytishyapti. Zo'ar yema. Yemdi buzov ekan. Yoshi yetganmi aka? 1 yashar bo'ldi. 1 yashar bu. Ishqiboziga nomer qoldirasizmi? Ey, endi sotib oling. Bozoringizni bersin. 1.15 plyus. Savdo qildimi bozor? Necha pul? 13 million. 13 million savdo qildi. O'zingiz qancha deyapsiz? Ha? O'zingiz. Tushunmadim. O'zim 14 aytyapman. 14 million baho aytyapti ekan mana u. 1.15 bo'yi. 13 million savdo qildi. 1.10 plyus bo'yi. Savdo qildimi? Assalomu alaykum. Savdo qildimi? Savdo qildimi? 12 million savdo qildi mana. 15 million baho aytyapti. 1.10 plyus bo'yi. Sattorov Behruzbek uchun yig'ilyapti. Azizlar, mana shu Behruzbek o'g'limiz hozirgi kunda o'ng son suyak saratoni kasalligiga chalinib qolgan. Zudlik bilan Hindiston Savdo qildim aka, assalomu alaykum. Amaliyot o'tkazish uchun siz aziz dindoshlarning ko'maklariga muhtoj. Azizlar, sizlardan iltimos, hozir mana shu yigitlarning ko'zlari tushib qolsa, 11. Alloh qodir deganicha ehson yeysagamanglar. Ehsonning mukofoti faqat Savdo qildim aka. Oz Savdo berishdan qildim. uyalmang. Nechi pul? Aslo bermaslik uyat. 16,5 Oz million berishdan qilyapti. uyalmang. Qodir bo'lib turib, bilib turib, ko'rib turib bermaslik uyat. Azizlar, sizlardan iltimos, Behruzbek ehson yeysagamanglar. Behruzbekni hozirgi kunda Mol o'tgan sifat ekan lekin. bola mana shu son suyak kasalligi rivojlanib ketib, hozir sonidan